Toshkent viloyatining Angren shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro Rinat Gumerov yangi davrga murojaat qildi. Hatto ko'rsatilishicha u bir necha bor Angren shahar hokimligiga arzon uy-joy olish uchun ariza topshirgan. Ammo uning uy-joyiga bo'lgan talabi qondirilmagan. Shuningdek, Angren shahar tez tibbiy yordam xizmatida ishlaydigan Rinat Gumerov oylik maoshini to'liq olmayotganligini ham bayon qilgan. Muxbirimiz Nodirbek Shamsiddin Angren shahrida bo'lib, murojaatni atroflicha o'rgandi. Taraqqiyot mahallasi 202 daha 9-chi raqamli 4 qavatli uyning 3-chi qavatida yashovchi murojaatchining ta'kidlashicha, 4-chi qavatda yashovchi qo'shnisi uning uyiga muntazam ravishda suv toshirib kelar ekan. Они постоянно начали топить, топить. Yuqori qavatda yashovchi qo'shnimning uyidan bir necha bor suv toshib ketdi va bu mening hamda mendan pastki qavatda yashovchilarning xonadoniga zarar yetkazdi. Men bir necha bor Angren shahar prokuraturasiga hamda ichki ishlar bo'limiga murojaat qildim. Ammo ular menga yordam bera olmasliklarini bildirib, qonuniy tartibda sudga murojaat qilishimni ta'kidlashdi. Sudga arz qilishim uchun esa ma'lum miqdordagi to'lovlarni amalga oshirishim zarur bo'ladi. Bunday to'lovlarni amalga oshirish uchun menda mablag' yo'q. Vaziyatga aniqlik kiritish maqsadida dastlab Taraqqiyot mahalla fuqarolar yig'iniga bordik. Qo'shnilar o'rtasida chiqqan nizoni bartaraf qilish uchun qanday choralar amalga oshirilganini aniqlash maqsadida uchastka ichki ishlar inspektori Dilshod Butayevni qidirdik. Ammo inspektorning ish bilan qayoqqadir ketganini bildirishdi. Haqiqatan ham Gumerovlarning oilasi bilan qo'shnisi orasida ozgina muammo bo'lib qoluvdi. Tushunmovchilik, lekin 3-4 marta borib yarashtirganmiz. Undan keyin uylariga borganmiz, hal Gumerovlar yo'q, uyini ko'rak, zatop qildi deb telefon qiladi-da, borsak ochmaydi. Buni masalan zarar yetdi uyimga qanaqadir dedi, qo'shnisi rozimi? Rozi, qilib beraman deyapti. Ta'mirlab beraman deyapti. Rinat Gumerov shuningdek bir necha oydan buyon Angren shahridagi arzon uy-joylarni imtiyozli kredit asosida sotib olish uchun hokimiyat vakillariga murojaat qilayotganini, ular esa bu masalaga panja ortidan qarayotganligini bildirdi. Hokimiyat vakillariga 60 martadan ortiqroq murojaat qildim. Keyinchalik bilsam, arzon uy-joylar sotilib ketgan ekan. Menga qimmatroq uy-joyni taklif qilishdi. Men oddiy felsher bo'lsam, qimmat uy-joyni sotib olishga kuchim yetmaydi-ku. Qolaversa, men ishlayotgan korxona rahbariyati bizning oylik maoshimizni har safar har xil ko'rinishda taqsimlaydi. Nazarimda ular mening oylik maoshimni to'liq bermayapti. Holatga aniqlik kiritish maqsadida tuman hokimligiga bordik. Bizni qabul qilgan Angren shahar hokimining birinchi o'rinbosari Muzaffar Sulkayev holatni tushunmovchilik deya izohladi. Bular kelgan paytda haqiqatan ham sotilib bo'lgan bular. O'sha bilan agar menga kirganlarida men o'sha alternativ shaklda xuddi shunaqa shartlarda qurilgan uylardan taklif qilgan bo'lardim. Bularda shu masalalarni 10 kun ichida hal qilib berishga kelishib olindi. Mana guvohlar orasida gaplashib hal qilamiz. Gumerovning oylik maoshi to'liq berilmayotgani yuzasidan bildirgan fikrlari yuzasidan Angren shahar tibbiyot birlashmasidan izoh so'radik. Oylik masalasida bu yerda buni hammasi nima bo'yicha tekshirib ko'rildi. Iqtisodchimiz, yurist, bosh hisobchimiz tomonidan o'rganib chiqilib turib, ular hammasi o'z vaqtida ish jadvalidan kelib chiqqan holda ishlagan smenalar asosida mehnat haqlari hammasi to'g'ri to'lanib kelmoqda. Murojaatchining prokuratura xodimlari unga nisbatan qo'pollik qilgani bo'yicha bildirgan fikrlariga nisbatan izoh olish maqsadida Angren shahar prokuraturasida ham bo'ldik. Prokuratura xodimlarining ta'kidlashicha, Gumerov tomonidan shu paytga qadar bitta yozma murojaat bo'lgan va bu murojaatni ko'rib chiqish muddati buzilmagan. Mas'ullar bu murojaatni paysalga solmay o'rganib chiqsalar, bugun ijtimoiy tarmoqlar orqali yoritilayotgan masalalar ko'pchilikni bu darajada tashvishga solmagan bo'larmidi?